Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bilasiz, show biznes olami ajoyib taassurotlarga boy dunyo hisoblanadi. Bir-biri bilan yaqin dugona bo'lgan show biznes vakillari ko'z ochib yumguningizcha bir-biridan xafa. Masalan, Munisa Rizayeva va Rayhon. Bir-biri bilan yaqin dugona bo'lgan Munisa Rizayeva va Rayhon hozirgi kunda bir-biridan xafa. Munisa Rizayeva shunday deydi. Bilasizmi, Rayhonning bitta jihati bor. O'zidan o'zi xafa bo'ladi, o'zidan o'zi yana siz bilan yaxshi bo'lib qoladi. Oxirgi marta Rayhon menga SMS yozdi. Men sendan xafa bo'lib yurgandim, lekin sen mening tushimga kirding. Men unga yaxshi zo'r. Sen Instagramda meni unfollow, abonani bekor qilish qilding. Men ham seni unfollow qildim. Lekin mendan nimaga xafaligingni hali ham tushunmadim dedim. U menga xafa bo'ldim deb yozdi. Men mayli unda xafa bo'lsang dedim. Deydi Munisa Rizayeva. Rayhon Munisaning so'zlariga quyidagicha izoh beradi. Men Munisaning gaplarini eshitib, uning menga nisbatan qanday hurmatsizlik bilan gapirganidan hayron bo'ldim. Uning so'zlarida negativ juda ko'p. O'ylashimcha, u hali yosh qiz. Unda hammasi oldinda. Bilmadim, balki uning uchun kun kelib qadriyatlarining mazmuni o'zgaradi va hammasi o'z o'rniga tushib ketadi. Hammamiz bir xil odammiz. Kimdir baland, kimdir past emas. Allohning oldida hammamiz tengmiz. Hammamizning borar joyimiz bir. O'sha joyga hammamiz o'z gunohlarimiz bilan boramiz va ular uchun o'zimiz javob beramiz. Shuning uchun menda hech qanday e'tiroz yo'q, hattoki uning menga bo'lgan salbiy munosabatiga ham. Bu uning huquqi, uning tanlovi, tarixi va multfilmi. Rayhon O'zbek shou biznesi vakillari o'rtasidagi do'stlikka ishonmasligini ham aytib o'tdi. Biroq istisno tarzida hozir Rossiyada ijod qilayotgan asli o'zbekistonlik xonanda Sagdiana bilan uzoq yillardan beri do'st ekanligini misol keltirdi. Bir-biridan xafalashib qolgani sababiga esa ikkala xonanda ham aniqlik kiritmagan. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.